Boshimni to'rga olardim, urush janjal qilib olardim. Bo'lmasa yana qimmat O'n to'rga yozardik. Ketdim. A, parod qilding, uka. Ha, Akmal aka. E, odam buna bo'lmaydi-da, uka, so'da qilib. 15,5 ming so'm u yog'iga aytdim. Mana uni ko'rdingmi, yong'oqni? Yo'q, endi Yong'oq. Yur, yur. To'xta! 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 Aka, endi parod qilmaysiz. Baki chiq. Parod marod deb. Chiq o'g'il bola, chiq tepaga, chiq o'g'il bola. Yuzimga qara. Hammasi bir xil tushib beradi aka. Oldim 13,5 ming. Yo, o'shani yalinyapman-da, o'tin bobo. 13,5 ming so'm soldim. Ke, oy, ke, mana ikka tushirib berasan. Yugurib, biror marta meni ham aytgandi, qil, foyda qilyapsan u. 13,5 ming so'mga bo'lsa soldim. Mana shu yerda pul yursam Ber, ber, qadr. Jon aka, buni buncha narxga chiqarib olish o'tin. Ol Akmal akadiki. Ke endi yugurgan. Bosh ichaydi seni. Ozgina Yo'q, qo'sh. qo'sh qo'shaman. Ozgina qo'sh yurakdan. Yaxshi bo'ldi. E, menga qara hoji, masalan, bu 13,5 ming so'm zo'rta, men ham 200 so'm, 300 so'm Bishkekchi bolalardan foyda qilib olaman uka. Va sen tovardan xijolat bo'lma. Davay, soldim. 100% aka hammasi bir xil. Bobo, yaxshi bolasan ta. Menga qara, sezondan beri nechta yukingni olaman uka? Bering, bering. Ber biror marta bunchalik qiynamagan. Ber bizdan 1-200 so'm foydalanib oling. Ozgina qo'shing. Ukam bo'lasan, qadringga yetyapman. Ber bugun. Menga qara, bugun o'tsin, ertaga boshqa kanal qilaman. Bugun ber, Bishkekka solay bugun. Va bobo, Bishkekka bir kun ber. Qo'shiladi aka, ungacha hisob chiqmayapti. Ha, shunaqami? Bering shuni 13,5 ming. Bering, zo'r bo'ldi. Menga qara, atem Aka, uzumi kuchliligi uchun mehnat Yo'q, puli ham ozgina bo'lmayapti. Bering. Bog'lasa hammasi bir xil chiqib beradi. Bering. Yo'q. Menga qara. So'm bilan Olib kelor bobo. Ha, u qayta 14 mingdan turgan joyida sotmayapman. 14 ga olardim, urush janjal qilib olardim. Bo'lmasa yana qimmat 14 ga yozardik.